Hurmatli do'stlar, aka yo'ldoshni oldiga keldik. Ertaga o'zim harakat qilaman qo'l bola osh. 3-mayda esa aka yo'ldosh ustozlik qiladi. O'shaning uchun bu sabzlar turishini qaranglar. Aka yo'ldosh bu u yondan kelganmi, bu yondan U kelganmi? yondan kelgan. Bu hamma produktda u yondan kelgan. Zig'ib yo'q, nastoящий чист. Короче, bu yerda pulovni nomer 1 da, nomer 1. Bu go'shtni turishini qaranglar buni. Aka yo'ldoshda go'sht magazini ham bor. Endi bugun uspet qilmadik, lekin spesial osh uchun olib kelindi. Bu go'shtlar turishini qaranglar. Voy. Bundan chiqqan osh nima bo'ladi? Sayravoradi. Sayravoradi. Bu haqiqiy svejiy go'sht, bunaqa lekin muzlatib, kesilib, boshqa bo'lmagan ishlardan suyakchalari olinganda. Bu osh qilish kerak mana. Yog'ni oldik, guruchni oldik, sabzini oldik, go'shtni oldik. Faqat qozonga solish qoldi. Aka yo'ldosh, endi bir ustozlik qilasiz. Inshaalloh 3-chuslo o'tamiz. Da. Yig'ilishga, tabriklashga, O'sha yerda qo'l bola yerda osh qilamiz. ko'rishib, ikkalamiz osh qilamiz. Inshaalloh. Короче, qo'l bola osh qolinglar.